Assalomu alaykum. Kunning muhim voqealari tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Dastlab dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishing. Toshkent tumanida yoshlar festivali tashkil qilindi. Sirdaryoda jamoat joyida o'zini tuta olmagan huquqbuzarlarga nisbatan qonuniy chora ko'rildi. Narkolaboratoriyada sintetik giyohvandlik vositasi tayyorlab sotgan shaxslarga sud hukmi o'qildi. Prezident maktabi bitiruvchilari sertifikatlar bilan taqdirlandi. Fransiya kompaniyasi uchuvchisiz boshqariladigan taksini taqdim etdi. Futzal bo'yicha 2024-yilgi Osiyo Kubogi saralash bahslariga qur'a tashlandi. Oliy Majlis Senatining navbatdagi yalpi majlisi ish boshladi. Unda Senat a'zolari, vazirlik va idoralarning vakillari, Senat huzuridagi yoshlar parlamenti a'zolari qatnashmoqda. Video konferens aloqa tarzida o'tkazilayotgan yalpi majlisning birinchi ish kunida narkologik kasalliklar profilaktikasi va ularni davolash to'g'risidagi davlat boji to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunlariga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga kiritilayotgan o'zgartirish va qo'shimchalar muhokama qilindi. Yalpi majlisda dastlab respublikamiz hududlaridagi muammo va kamchiliklar hamda ularni bartaraf etish borasidagi ishlar ko'rib chiqildi. Shundan so'ng kun tartibidagi masalalarga o'tildi. Birinchi muhokama etilgan masala normativ huquqiy hujjatlarning va ular loyihalarining korrupsiyaga qarshi ekspertizasi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni bo'ldi. Qonunda normativ huquqiy hujjatlar va ular loyihalarining korrupsiyaga qarshi ekspertizasining asosiy yo'nalishlari, eng muhimi asosiy tamoyillari va normativ huquqiy hujjatlar ular loyihalarini korrupsiyaga qarshi ekspertizadan o'tkazuvchi idoralar va tashkilotlar ro'yxati va ularning vakolatlarini aniq chegarasi belgilab qo'yilmoqda. Birgina 2022-yilda Adliya vazirligi tomonidan 293 ta normativ huquqiy hujjat loyihasida 450 ta korrupsiyaviy omil aniqlangan. Yoki bo'lmasa amaldagi normativ huquqiy hujjatlarda esa 243 tasida 250 ta. Yoki bo'lmasa korrupsiyaga qarshi kurash agentligiga kelib tushgan 512 ta normativ huquqiy hujjat loyihalarining 325 tasida korrupsiyaviy omillar aniqlangan. Keyingi masala ijro hujjatlarini ijro etmaganlik uchun solinadigan ma'muriy jarima miqdorini belgilash tartibi takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirishlar va qo'shimcha kiritish haqidagi qonun muhokamasi bo'ldi. Yalpi majlisda narkologik kasalliklar profilaktikasi va ularni davolash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirishlar va qo'shimcha kiritish haqidagi qonun ham qizg'in muhokama qilindi. Qayd etilganidek, qonunga ichki ishlar organlariga narkologik kasalliklarga chalingan shaxslarni majburiy davolashga yuborish to'g'risidagi materiallarni rasmiylashtirish vakolati berilishini, shuningdek mazkur materiallarni tayyorlash tartibi belgilanishini nazarda tutuvchi tegishli o'zgartirishlar kiritilmoqda. Oldingi sarsongarchilik ko'proq edi, ya'ni o'sha tekshirishlarni aniq qayerda bajarilishi profilaktika inspektori har xil joyda bajarib olib kelardi. Hozir 21 turdagi moddiy texnik baza bilan narkologik muassasalar butun hududlarda ta'minlandi. Haqiqatan ham narkolog mutaxassislar juda ham dolzarb. Shuni nazarda tutilgan holatda to'liq klinik ordinatura va magistratura qayta tayyorlashlarni davlat tomonidan bepul o'tkazish belgilab qo'yildi. Shuningdek, senatorlar O'zbekiston Respublikasi Hisob palatasining faoliyati yanada takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonunini ham ko'rib chiqishdi. Eslatib o'tamiz, Oliy Majlis Senatining 42-chi yalpi majlisi 23 iyun kuni ham o'z ishini davom ettiradi. Gulnora Qoraboyeva, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar. Bugun fuqarolarimiz kundalik turmushda ko'plab huquqiy muammolarga duch kelmoqdalar. Aytaylik, kimningdir sotib olgan uyini o'z nomiga rasmiylashtirishda, yana boshqa birovning subsidiya olish uchun hujjat to'plashda ma'muriy qog'ozbozlik bilan bog'liq muammolar atrofida o'ralashib yurganiga guvoh bo'lyapmiz. Adliya vazirligi tomonidan o'tkazilayotgan inson huquqlari oliy qadriyat huquqiy aksiyasi doirasida aynan shunday fuqarolarga yordam ko'rsatilyapti. Aksiya doirasida poytaxtimizning Uchtepa tumani adliya bo'limi davlat xizmatlari markazida vazirlik rahbariyatining ommaviy sayyor qabuli tashkil etildi.
Sayyor qabul jarayonida uchtepaliklar murojaatini Adliya vaziri o'rinbosari hamda vazirlikning shahar boshqarmasi va tuman bo'limi mas'ullari eshitishdi. Murojaatlar davomida turli masalalar ko'rib chiqildi. Xususan, merosni tasarruf qilish huquqining qonuniy yechimi, yolg'iz onaning imtiyozli ravishda uy xarid qilishi uchun lozim bo'ladigan hujjatlar tasnifi tushuntirildi. Yana bir murojaatchi esa bola puli berilishi sababsiz to'xtab qolganidan shikoyat qilgan bo'lsa, ijtimoiy faol fuqaro uy joy olish uchun subsidiya ajratilishini so'radi. Uzoq yillar avval sotib olingan hovlining egalik huquqi avvalgi uy sohibi nomida qolib ketgani tufayli sarson bo'layotgan ayolning masalasi esa biroz murakkab bo'lgani uchun bu ishni hal etish notariusga biriktirildi. Mana mana shu ayolning nomlarida ularning qizlari bor. Endi o'sha egalik bo'yicha sudga berdim. Sudda bu hal ishi bo'lmadi. Yo'q, ular o'tkazib bermayapti. Ular nata, yo'q, ular hech qanaqa problema yo'q, ular o'tkazib beraman degan. Men faqat sizlardan shu amaliy yordam yana qildim. Notariusga ikkita notariusga uchradim, ular qabul qilmadi hech qanaqa. Hozir bizdan ko'chmas ish bo'yicha ishlar ko'p deyishdi. U ham 3 yil bo'ldim, 4 yil bo'ldi. Sizga notarius biriktirib beriladi, o'sha meros bo'yicha mutaxassis notarius. Sizga hamma o'sha qanaqa hujjatlar taqdim qilish kerak, hammasini tushuntirib berishadi. Bu sayyor qabullar tashkil qilishdan asosiy maqsad o'sha fuqarolarning murojaatlarini eshitish, joyida o'sha hal qilish choralarini ko'rish, shuningdek o'rganish zarur bo'lgan murojaatlar bo'ladigan taqdirda ularni o'sha ish yurituviga qabul qilib, tegishli ta'sir choralarini qo'llash nazarda tutilgan. Bundan tashqari aholi o'rtasida o'zini o'sha qiynayotgan muammolar o'rganish uchun so'rovnoma o'tkazish ham belgilangan. Fuqarolarning muammolari o'rganilar ekan, tegishliligiga ko'ra ular Davlat xizmatlari markazi, notarius, fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish bo'limlariga ham yo'naltirildi. Fuqarolik pasportini tiklash bilan bog'liq murojaatlar joyida hal etilgan bo'lsa, ba'zi muammolar yuzasidan og'zaki huquqiy tushuntirishlar berildi. Azizaxon Ilyosxon va Asror Ibrohimov, Yoshlar. Mavzuni davom ettiramiz. Adliya vazirligi mutasaddilari huquqiy muammosi bo'lgan fuqarolarga yordam ko'rsatayotgan bir paytda Yoshlar ishlar agentligi va yana bir qator davlat tashkilotlari hamkorligida tashkil qilingan ishchi guruh yurtimiz bo'ylab yoshlar muammosini o'rganyapti. Ishchi guruh vakillari Samarqand viloyatida muammosi bo'lgan yoshlarni aniqlab, ularning masalasini hal qilish choralarini belgilab olishdi. Yoshlarga va ular bilan ishlayotgan mas'ullarga yaqindan yordam berish maqsadida tashkil qilingan ishchi guruh viloyatning barcha hududlarida bo'ldi. Yoshlar ishlari agentligi rahbari Alisher Sa'dullayev boshchiligidagi ishchi guruh Urgut tumani Shodlik mahallasida bo'lib, mahallada qizil toifaga kiritilgan yoshlar bilan ishlash jarayonlari bilan tanishdi. Ishchi guruh a'zolari mahallada istiqomat qiluvchi Muxlisa Sultonova xonadonida bo'lib, uni qiynayotgan muammolar bilan qiziqdi. Ma'lum bo'lishicha Muxlisa Sultonova surda tilida gaplashadi. Tikish bichish qo'ldan keladi, ammo biror yer qattab ishlashga oilaviy sharoiti yo'q. U bilan ishlash borasida aniq rejalar tuzildi. Mas'ullarga ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Keyingi manzil Urgut tumani Quyalgar mahallasi bo'ldi. Bu yerda istiqomat qiluvchi Amriddin Qurbonovning imkoniyati cheklangan. Uning holdan xabar olib, u bilan ishlash borasida aniq rejalar tuzildi. Ishchi guruh daragini eshitgan Maysara Xo'jam va shaxsan Alisher Sa'dullayev bilan uchrashish uchun fursat kutdi. Maysara Xo'jamovaning muddaosi oilaviy sharoiti og'ir ahvolga kelib qolganligi, moddiy tomonlama qiynalib kenja qizi Mashhurani o'qishi va ingliz tili to'garagiga jo'nata olmayotganligini bildirdi. Hozir davlat hamma narsani joyiga qo'yib qo'ygan. O'qiyman desangiz, talant bo'lsa, harakat bo'lsa, mana shu qizimizda talant bor, men ko'rdim. Dadasi kasalligi uchun tushkunlikka tushib. Bo'ldi, 18:00 da bugun men topshiraman hamma oldim. Birdan ibrat o'sha anomni ham forma ham bu kitoblarni hammasini o'sha yerga beraman, viloyat markaziga boshimda olib borishadi hozir. O'zim qo'llab-quvvatlab yordam beraman. Bilimi yaxshi, aqli ish-hushi yaxshiligi uchun bu kishiga murojaat qildim-da men. Shu paytgacha o'qitayotganmidingiz? Ha, endi o'qitib kelyapdim. Dada og'irlashgandan keyin nima bo'lmay, sharoitim bo'lmay qoldi. Bu ham pichi tushkunlikka tushib qoldik. Yordam beraman dedi. Noutbuklar beraman dedi, baraka topsin, o'qitib beraman deyapti endi. Kunning ikkinchi yarimida ishchi guruh rahbari muammoli vaziyatlarga tushib qolgan va chindan ham ko'makka muhtoj bo'lgan yoshlar hamda samarqandlik faol yoshlar bilan uchrashdi. Xurshida Rahmonova va IT sohasiga qiziqadigan yoshlar bugun ko'pchilikni tashkil qilayotganligi, ammo bu yoshlarning o'quv kurslariga mablag'lari yetishmasligini aytdi. Yoshlar ishlari agentligi tomonidan ularning to'lov pullari to'lab beriladi, bemalol o'qishi mumkin degan so'zlari ayniqsa qizlarimiz uchun juda ham quvonarli hol bo'ldi. Mana shu oylik doirasida qizlar
yoshlarimizga IT va media yo'nalishida bir yutuq sovg'a bo'ldi desam ham bolalog'a bo'lmaydi, ayniqsa Samarqand yoshlaridan. Faqatgina qizlarimiz endi mana shu yo'nalishga borib o'qishlari, o'zlarining bilim va malakalarini oshirib, IT va media bo'yicha yuqori darajadagi savodxon bo'lishlari qoldi xolos. Uchrashuvda yoshlar tomonidan berilgan eng yaxshi takliflar inobatga olinib, ularni ijro etish uchun mas'ullarga ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Ta'kidlanganidek, Samarqandda o'qish yoki jamiyat koriga yaraydigan biror kasb bilan shug'ullanish istagida bo'lgan ayrim yoshlarimiz imkoniyat topishga qiynalib yurishibdi. Ammo yana bir toifadagi yoshlar borki, imkoniyatlari shunchalik kengayib ketganidan to'qlikka sho'xlik qilib, hattoki jamiyatdagi yurish-turish qoidalarini ham unutib qo'ymoqdalar. Sirdaryo tumanidagi ko'cha bo'ylab harakatlanib ketayotgan yoshlarning xatti-harakati odamlarning e'tiborini tortdi. To'g'rirog'i tinchini buzdi. Huquqbuzarlik holati tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'rganilib, ularga nisbatan qonuniy chora ko'rildi. E'tibor qaratayotgan bo'lsangiz, so'nggi vaqtlarda ba'zi yoshlar go'yoki o'zini mashhur qilish, ularning nazarida barchani lol etib qo'yish maqsadidami, qonunchiligimizga zid bo'lgan xatti-harakatlar qilib, holatni ijtimoiy tarmoqlarga ham tarqatib yuborishmoqda. Sirdaryo tumanidagi 4 nafar shovvozlar ijtimoiy kuzatuvchilarning e'tiborini tortish uchun quyidagi holatni sodir etdi. Shovvozlar avtomashina yukxonasiga suv to'ldirib, tasvirlarda ko'rib turganingizdek, uning ustiga mo'jazgina dasturxon tuzab, fuqarolarning dam olish vaqtida xalaqit bergan holda harakatlanib, holatni tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqlarga tarqatib yuboradi. Mazkur holat yuzasidan Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan surishtiruv harakatlari olib borildi. Surishtiruv harakatlari davomida ushbu shaxsiga aniqlik kiritilib, qonuniy tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, ko'rib chiqishlik uchun jinoyat ishlari bo'yicha Sirdaryo tuman sudiga yuborildi. Ichki ishlar xodimlari bizaga hammasini tushuntirib, profilaktika suhbatini o'tkazdi. Biz qilgan ishimiz xatoligini tushunib yetdik va bizlar qilgan ishimizdan afsusdamiz. Voqelikda ishtirok etgan qolgan fuqarolarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi bilan hujjatlar rasmiylashtirilib, jinoyat ishlari bo'yicha Sirdaryo tumani sudi tomonidan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Mavzu davom etadi. Pul, boylik va davlat ayrimlarning yurish-turishiga ta'sir qilsa, ayrimlarda yanada boyish istagini kuchaytiradi. Agar o'sha pullar halol, to'g'ri, qonuniy yo'l bilan ortirilgan bo'lsa, xalq ta'biri bilan aytganda odamga yuqadi. Aksi bo'lsa-chi? U odamni jamiyatdan uzoqqa, uzoq vaqtlarga uzoqlashtirishi mumkin. Toshkent shahar Yuqori Chirchiq tumani narko laboratoriya sharoitida sintetik giyohvandlik vositasi tayyorlab sotish bilan shug'ullangan bir guruh shaxslar sud hukmi bilan uzoq muddatlarga ozodlikdan mahrum etildi. Bu hayot bizga berilgan cheksiz imkoniyatdir. Undan oqilona foydalanib o'qiymiz, o'rganamiz, o'z kasbimizning yetuk mutaxassisi bo'lishiga intilamiz. Shu orqali hayotda qilgan orzu-havaslarimizga erishib, farzandlarni voyaga yetkazamiz. Ko'zimizning oqu qorasi, kelajakka katta umidimiz bo'lgan dilbandlarimiz, hayotlarimizning mazmuni, mehnatlarimizning mevasidir. Ular bilan bir korxol sodir bo'lsa, hayotdan umidimiz so'nadi. Ana shunday salbiy holatlardan biri ularning narkotik va sintetik og'ularga ruju qo'yishidir. Mamlakatimizda bunday illatlarga murosasiz kurashilsa-da, lekin o'zlarining hakalak otgan nafslarini qondirish va oson yo'l bilan boylik orttirish yo'lini tutgan og'u furushlar hali hamon o'z o'ljalarini axtarishmoqda. Biroq hushyorlikni yo'qotmagan huquq-tartibot xodimlari bunday manfur qilmishli kimsalarni darhol aniqlab, keskin choralar ko'rmoqdalar. Xususan Davlat xavfsizlik xizmati, Toshkent viloyati boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir so'zimizning isbotidir. Yuqori Chirchiq tumani Ma'rifat ko'chasida o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida laboratoriya sharoitida sintetik giyohvand moddalarni tayyorlagan, saqlagan, iste'mol qilgan va sotgan jinoiy guruh fosh bo'ldi. Bir qancha daliliy ashyo bilan qo'lga tushgan jinoiy guruhning ishlab chiqaruvchi mahsuloti mefedrom sintetik giyohvand vositasi bo'lgan. Tergov jarayonida Toshkent shahrining bir qancha tumanlardagi avtoturargohlarda va maktablarda zakladkalar tashkil etilganiga aniqlik kiritildi. Bundan tashqari Telegram bot orqali giyohvand moddalar savdosi tashkil etilgani ayon bo'ldi. Ming afsuslar bo'lsinki, ushbu guruh a'zolari tinch va osoyishta yurtimizning tomiriga bolta urish yo'lini tutdilar. Eng yomoni, o'zlarining gullagan chog'lardagi umrlarini panjara ortida o'tkazishga majburdirlar. Sud hukm qildi. Alimovga tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzun kesib o'tash uchun 10 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. O'rinbayevga
tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzr kesir o'tash uchun 10 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Davlatovga jinoyat ishlari bo'yicha Zagirda tuman sudining 2022 yil 17-20 hukmiga ko'ra amalda o'tab bo'lmagan jazoni mazkur hukm bilan tayinlangan jazoga qisman qo'shish yo'li bilan uzr kesib o'tash 11 yil 1 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Qisqacha uzr kesib o'tash uchun 10 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Assalomu uzr kesib o'tash uchun 8 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Hukmdan norozi tarafdan apellyatsiya shikoyat qilish hukm e'lon qilingan kundan 20 sutka ichida apellyatsiya tartibida shikoyat qilishga prokurorga protest bildirishga insonlarga ziyon yetadigan hollar bo'lsa, ularning hayotlari xavf ostida qolsa, ana shu xavfni tug'dirayotgan shaxslarga nisbatan keskin va murosasiz choralar ko'rilishi muqarrardir. Zero jinoyat hech qachon jazosiz qolmaydi. Titan batiskafini qidirish ishlari shovqinlar qayd etilgan hududda olib borilmoqda. Fransiya kompaniyasi uchuvchisiz boshqariladigan taksini taqdim etdi. Dasturimizda xorij xabarlari. Atlantika okeanida Titanik yo'lovchi layneri qoldiqlari tomon yo'l olgan batiskaf ekipajining omon qolish imkoniyati tobora kamayib bormoqda. Chunki zaxiradagi kislorodning tugashiga juda oz vaqt qoldi. Suvosti apparatining izlari hamon topilmagan. Qidiruv ishlari suvosti shovqinlari qayd etilgan hududda olib borilyapti. Ocean Gate Expeditions xususiy sayyohlik kompaniyasiga tegishli batiskaf 19 iyunda Kanada qirg'oqlari yaqinida Titanik kemasi cho'kib ketgan joyga yo'l olgandi. Ekspeditsiya bir kishi uchun 250 ming dollarni tashkil etadi. Batiskaf suvga tushganidan so'ng oradan taxminan 1 soat 45 daqiqa o'tgach u bilan aloqa yo'qolgan. Bortda 96 soat yetarli kislorod zaxirasi bo'lgan. Ekspertlarning ta'kidlashicha agar ekipaj tirik bo'lsa, ular barcha suhbatlarni to'xtatishlari lozim. Shunda kislorod uzoqroq vaqtga yetishi mumkin. Har 30 daqiqada suv tubidan taqillagan shovqinlar kelmoqda. Tadqiqotchi g'avvos Pol Anri Narjoli odamlarga shu yerda ekanliklarini bildirish uchun shunday harakat qilayotgan bo'lishi mumkin dedi dengiz tadqiqotchisi David Gallo. Eslatib o'tamiz, batiskaf bortida britaniyalik milliarder tadbirkor Hamish Harding, Ocean Gate Expeditions kompaniyasi egasi Stockton Rush, fransiyalik tadqiqotchi g'avvos Pol Anri Narjoli va eng boy pokistonliklardan biri biznesmen Shahzod Dovud va uning 19 yoshli o'g'li Sulaymon bor. Himolay Hindukush tog' tizmalaridagi muzliklar asr oxiriga borib hajmining 75%ini yo'qotishi mumkin. Bu toshqinlarga va suv tanqisligiga, shuningdek tog'li hududda yashovchi 240 million odamning turmush tarziga ta'sir qiladi. Tog'li hududlarni kompleks o'zlashtirish xalqaro markazi tadqiqotchilari shunday xulosaga kelishdi. Ko'pchilikka yaxshi ma'lum bo'lgan cho'qqilar Everest va Chogoriyda ham muzliklarning erishi avvalgidan ancha tezlashgan. Sun'iy yo'ldosh tasvirlarini o'rganib chiqqandan so'ng biz 2000-2009 yillar oralig'ida muzliklarning erishi 60%ga tezlashganini ko'rdik. Bu tendensiya davom etadi dedi geokriolog Miriam Jackson. Muzliklarning erishidan hosil bo'lgan suv oqimlari tog' jinslarining yemirilishini kuchaytiradi, ya'ni ko'chkilar ortadi. Ko'l va daryolar esa o'zandan toshib chiqadi. Bu toshqinlarga sabab bo'ladi. 2050 yildan keyin aksincha suv tanqisligi yuzaga keladi. Tog'li hududlarda qor kam yog'ayotgani uchun bu hozirdanoq sezilmoqda. Tog' ekotizimidagi o'zgarishlar ta'sirida hayvonlar va o'simliklarning ko'plab turlari yo'q bo'lib ketishi mumkin. Jumladan kapalaklarning ba'zi kamyob turlari allaqachon yo'q bo'lib ketgan. Qurbaqalar va boshqa amfibiyalar ham xavf ostida. Tadqiqotchilarning fikricha, bundan ayniqsa Hindistondagi Himolay tog'larining flora va faunasiga jiddiy zarar yetishi mumkin. Fransiyada bo'lib o'tgan VivaTech ko'rgazmasida uchuvchisiz boshqariladigan taksi taqdim etildi. Air Scooter vertikal ravishda havoga ko'tariladi va qo'nadi. U parvoz tezligini soatiga 100 kilometrgacha yetkaza oladi. Og'irligi esa 115 kg. Fransiyaning Zapata kompaniyasi bosh direktori Frenki Zapatanin so'zlariga ko'ra, bunday taksilar yo'lovchilarni tashishda va qutqaruv maqsadlarida qo'l keladi. 2024 yilda Air Scooterdan sayyohlarni sayr qildirishda foydalanish rejalashtirilgan. Boshida qishloq va bog'lar ustida parvozlar yo'lga qo'yiladi. Parij va Nyu-York uzra uchishdan avval ma'lum darajada parvoz soatlarini yig'ish talab etiladi, deydi Zapata kompaniyasi bosh direktori Frenki Zapata. Ba'zilar bunday taksilarda ommaviy parvozlar yaqin yillar ichida boshlanishiga shubha bilan qarashmoqda. 2024 yilga olimpiada yoki undan keyin ham bizda bunday taksilarning ko'p bo'lishiga ishonish qiyin. O'ylaymanki, ulardan muayyan mijozlarga xizmat ko'rsatishda va ma'lum maqsadlar uchun foydalaniladi, deydi jurnalist Jerome.
Bu kamyob dengiz toshbaqalari yana Fors ko'rfaziga qaytarildi. Dubaydagi plajda ular suvga qo'yib yuborildi. Bundan bir necha oy avval qirg'oqqa chiqib qolgan dengiz toshbaqalari topib olingandi. Dubayning toshbaqalarini reabilitatsiya qilish loyihasiga jalb qilingan mutaxassislar ularning hayotini saqlab qolishni o'z zimmalariga olishdi. Dengiz jonivorlari davolanganidan so'ng yana yovvoyi tabiatda yashashga tayyor. Ko'rfazga 15 ta bissa turiga mansub shuningdek, 6 ta yashil dengiz toshbaqasi qo'yib yuborilgan. 3 ta toshbaqaning kosasiga sun'iy yo'ldoshli uzatgichlar biriktirilgan. Toshbaqa dengiz tubidan yuqoriga ko'tarilganida sun'iy yo'ldoshga signal yuborish va uning geografik o'rnini bilish, sun'iy haroratini tekshirish mumkin deydi toshbaqalarni reabilitatsiya qilish loyihasi direktori Barbara Lang Lenton. Aytishki, toshbaqalar dengiz ekotizimining muhim ishtirokchisidir. Dengiz o'tlari va marjon qoyalarining yaxshi holatda bo'lishi ularga bog'liq. Dasturimiz davom etadi. Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostidagi festival Toshkent tumani yigit qizlarining o'zaro do'stona muhitda birlashishiga imkon berdi. Tuman markazidagi amfiteatrda tashkil etilgan konsert dasturida yoshlarning vaqtlarini mazmunli va maroqli tashkil etishdi. Toshkent tumanida hunar egallashga ishtiyoqi baland, iqtidorli, iste'dodli yoshlar ko'p ekan. Buni 5 tashabbus olimpiadasi doirasida 14 yo'nalish bo'yicha o'tkazilgan musobaqalar aniqlab berdi. Toshkent viloyatining 22 ta shahar va tumanlari ichida g'olibligini qo'lga kiritgan yoshlar esa Toshkent tumani hokimligi hamda Yoshlar ishlari agentligi tuman bo'limi vakillari tomonidan taqdirlandilar. Biz ham xursandmiz, kayfiyatimiz juda a'lo. Shunaqa bayramlar ko'proq bo'lib tursa, albatta keyingi yildan yana ishtirok etamizda. Yoshlar oyligi doirasida o'tkazilayotgan turli tadbir va musobaqalar orqali yigit qizlarning jamiyatdagi faolligini oshirish bilan birga ular o'rtasida do'stona aloqalarni mustahkamlashday maqsadlar ham ko'zlangan. Maqsadimiz tumanimizdagi 10 mingga yaqin yoshlarimiz bo'lsa, ularni bir maqsad yo'lida birlashtirishdan iborat. Festivalda biz qobiliyat egalari bo'lgan yoshlarimizni kashf qilishga erishdik. Vatanimizga, yurtimizga fidoi farzand bo'lishga harakat qilishiga biz yoshlar yetakchilari ko'makchi bo'lishimiz kerak. Kechki oqshomda tashkil etilgan konsert dasturi kelganlarga a'lo kayfiyat ulashdi. Shahnoza Haydarova, Ilyos Zamonov, Yoshlar. Bugun yurtimizda jahonning eng ilg'or, salohiyatli yoshlari bilan tengma-teng raqobatlasha oladigan, har jabhada yetakchi bo'lishga intiladigan o'g'il-qizlar kamolga yetmoqda. Ayni kunlarda shu kabi yoshlar ham hayotlarining yangi bosqichiga qadam qo'yishmoqda. Ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahridagi prezident maktablari bitiruvchilarini mustaqil hayotga kuzatish hamda ularni bitiruv sertifikatlari bilan taqdirlash tadbiri o'tkazildi. Mamlakatimizdagi 14 hududda prezident maktablari faoliyat olib bormoqda. Joriy o'quv yilida ushbu maktablarning jami bitiruvchilari soni 326 nafarni tashkil etib, ularning 100% xalqaro til bilish sertifikatini yuqori darajalarda qo'lga kiritishdi. Poytaxtimizdagi Muhammad al-Xorazmiy nomidagi axborot texnologiyalari maktabida tashkil etilgan bitiruv tadbirida maktab va maktabgacha ta'lim vaziri, xalqaro mehmonlar, o'qituvchi va murabbiylar ishtirok etib, bitiruvchilarning qisqa fursatda ulkan yutuqlarini, salohiyatlarini e'tirof etib kelajakdagi parvozlarida muvaffaqiyatlar bildirishdi. Hamda o'quvchilarga bitiruv sertifikatlari topshirildi. Namangan shahridagi Namangan prezident maktabi o'quvchi qizimizni Harvard universitetiga full grant, ya'ni 100% grant asosida talabalar safiga qo'shilganliklari, Toshkent shahridagi prezident maktabi o'quvchisi aynan dunyoning top 6 ta kiruvchi universitetiga birinchi ilk marotaba o'zbek farzandi mana shu universitetdan talaba sifatida o'z o'rnini egalladi. Bu albatta o'rtangi kunimiz bo'lgan kelajaklariga ishonch va shu bilan birgalikda katta mas'uliyat. Iqtidorli va intiluvchan o'quvchilar bir nechta nufuzli hamda xalqaro oliy ta'lim muassasalariga muddatidan oldin qabul qilindilar. 11-chi sinfda boshidan chet el universitetlariga topshirib boshladim va hozirda 30 ta universitetga muddatidan oldin talaba bo'lish vaqtiga erishdim. Sentyabrdan boshlab o'zimni o'qishimni Vengriyada davom ettirmoqchiman. Kelajakdagi kasbim bu shifokor. Tibbiyot sohasiga o'zimning qissamni qo'shmoqchiman va kelajakda yaxshi shifokor bo'lib qaytib kelishga va'da beraman. Yurtimizdagi 14 ta prezident maktabi, 9 ta ijod maktabi, 3 ta ixtisoslashtirilgan tayanch maktabi va 166 ta ixtisoslashtirilgan maktablarda minglab yoshlar uchun yuqori standartlar asosidagi sharoitlar yaratilgan bo'lib, tahsil olayotgan o'quvchilarga xalqaro oliy ta'lim muassasalari tomonidan takliflar va qiziqishlar juda katta. Bitiruvchilarning kelgusi o'qishlarida muvaffaqiyat va yutuqlar tilaymiz. Diyorbek Abdurahmonov, Shohruh Toshnazarov, Yoshlar.
Tashkil etilganiga 34 yil to'lgan Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti akademik litseyini shu kunga qadar 10 mingdan ortiq o'quvchilar tamomlagan bo'lsa, bu yil ularning safiga 200 ga yaqin yigit-qiz qo'shilmoqda. Shu munosabat bilan poytaxtimizda Umidimiz yulduzlari nomli bitiruv kechasi bo'lib o'tdi. Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti akademik litseyiga bundan 2 yil oldin qadam qo'ygan yoshlar katta hayot ostonasida turibdi. Malakali mutaxassislardan olingan bilimlar bitiruvchilarga oliy ta'lim muassasasi talabasi bo'lishda qanotdir. Ma'lumot o'rnida mazkur litseyni 2022-2023 o'quv yilida 175 nafar o'g'il-qizlar tamomlamoqda. Quvonarlisi shundaki, turli yo'nalishlardagi oliygohlarga yo'l olayotgan o'quvchilar orasida muddatidan oldin talaba bo'lganlari talaygina. Men shu 2 yil davomida tajribali pedagoglar tomonidan berilgan ta'limlar natijasida turli xil sertifikatlar erishdim. Bulardan IELTS, CEFR, Duolingo larni sanab o'tsak arziydi va shu olgan sertifikatlarim natijasida dunyoning nufuzli universitetlariga qabul qilindim. Asosan Amerika Qo'shma Shtatlari universitetlariga topshirgan bo'lsam, ulardan 33 ta nufuzli universitetga kirdim va umumiy miqdorda 3 million 145 ming dollar grant sohibiga aylandim. Hozirgi kungacha xalqaro olimpiadalarda qatnashib, 4 ta universitetga grant yutib olganman. Mana shu erishgan yutuqlarimda bu litseyda o'qiganim va litseyni o'qituvchilari har birini o'rinlari juda katta. Tashkil etilgan bitiruv kechasida so'z olganlar o'quvchilarning erishgan natijalari bilan qutlab, kelgusi ishlariga omad tiladi. Albatta, ushbu yutuqlarda ustoz va murabbiylarning hissasi katta. Bugun ularning ham quvonchi cheksiz. 2 yil oldin bu bolajonlarni birinchi marta ko'rganimda, ular ham partada, ya'ni litsey partalarida o'tirganda juda bir yosh, hali maqsad bilmagan bolajonlar edi. Ana bugun esa ular litseyimizni bitirib, ko'p yutuqlarga erishdi. Avvalambor bugungi kun men uchun nafaqat xursandchilik, balki qayg'u kunidir, chunki men 2 yil davomida ushbu o'quvchilar bilan shu darajada yaqinlashib ketganmanki, bularni hozir bular bilan bitiruv kechasida xayrlashish men uchun ham og'ir. Yana bir ma'lumot, bu yilgi bitiruvchilarning 77% chet tili bilish darajasi bo'yicha tan olingan xalqaro va milliy sertifikatlarga ham ega bo'lishgan. Tadbirda 10 nafar yoshlarga akademik litsey iftixori stipendiyasi hamda 31 nafar yigit-qizlarga imtiyozli diplomlar tantanali topshirildi. Sojida Shirnayeva va Sirojiddin Husanov, yoshlar. Poytaxtimiz 5 tashabbus olimpiadasi doirasida gimnastrada bellashuvlarining respublika bosqichiga mezbonlik qildi. Futzal bo'yicha 2024-yilgi Osiyo Kubogi saralashiga qur'a tashlandi. Dasturimizda sport xabarlari. Poytaxtimiz 5 tashabbus olimpiadasi doirasida mahallalarda istiqomat qiluvchi yoshlar o'rtasida gimnastrada sport tur bo'yicha respublika bosqichi musobaqalariga mezbonlik qildi. Bellashuvlarda 16-30 yoshgacha bo'lgan yoshlar ishtirok etishdi. Eslatib o'tamiz, ushbu musobaqalar 3 bosqichda o'tkazilgan bo'lib, Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahridan 14 ta jamoa g'oliblik uchun bahs olib borishdi. Dastlab musobaqaning tantanali ochilish marosimi tashkil etildi. İlk bor gimnastrada bo'yicha 9442 mahalladan 111 ming bizani qizlarimiz gimnastradaga bosqich va ulardan 11247-tasi hududlardan kelib Toshkentga mana yakunni yasab eng katta pog'onaga chiqib sizlardan chin ko'ngildan tabriklaymiz. Shundan so'ng bellashuvlarga start berildi. Musobaqa reglamenti bo'yicha jamoalar 3-4 daqiqa erkin mavzudagi dasturni namoyish etishdi. Dastur mazmuni, musiqasi, raqs va gimnastika elementlari bir-biriga uyg'un tanlangani esa hakamlar hay'ati tomonidan baholab borildi. Musobaqa yakunlariga ko'ra 3-chi o'rin Jizzax viloyati Zilol mahallasiga nasib etdi. 2-chi o'rinni Namangan viloyatining Ozod mahallasi qo'lga kiritgan bo'lsa, Toshkent shahrining Viqor mahallasi qizlariga teng keladigan raqib topilmadi va ular faxrli 1-chi o'rin sohibasiga aylanishdi. Yakunda an'anaga muvofiq g'olib va sovrindor bo'lganlar Yoshlar siyosati va sport vazirligi tomonidan medal, diplom hamda qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanishdi.
Futzal bo'yicha Osiyo Kubogiga saralash bosqichiga qur'a tashlash marosimi tashkil etildi va terma jamoalar bo'lajak musobaqa oldidan o'z raqiblarini bilib olishdi. Marosim Malayziyaning Kuala Lumpur shahrida onlayn tarzda o'tkazildi. Qur'a natijalariga ko'ra O'zbekiston G guruhidan joy oldi. Ushbu kvartetda jamoamizga Iroq, Malayziya va Kamboja termalari raqiblik qiladigan bo'ldi. Qur'aning qolgan natijalari bilan tanishing. Eslatib o'tamiz, saralash bosqich o'yinlari oktyabr oyida o'tkaziladi. G guruhidagi uchrashuvlarga yurtimiz mezbonlik qiladi. Dastlabki bahs 7-oktyabr sanasida Kambojaga qarshi bo'lib o'tadi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, saralash turnirida guruh g'oliblari va eng yaxshi 2-chi o'rinni egallagan 7 ta jamoa musobaqaning final bosqichiga yo'l oladi. Siz yangi davrni tomosha qildingiz. Yoshlar telekanalidan uzoqlashmang, e'tiboringiz uchun rahmat. Omon bo'ling. Xayr.